Davom etamiz. 30-iyun mamlakatimiz hayotida muhim sahifa ochgan tarixiy sanaga aylandi. Boisi Prezident Shavkat Mirziyoyev bir guruh yoshlarning erishgan yutuqlari, innovatsion g'oyalar bilan yaqindan tanishib, ularni qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini bildirdilar. Ana shu yigit-qizlar qatorida kichik jussasi bilan butun zal e'tiborini tortgan Bo'zatov yoshlar ovozi tanlovi g'olibi Muhammadali Soatov ham bor. Qahramonimiz o'zi kuylab bergan terma orqali davlatimiz rahbarining nazariga ham tushdi. Poytaxtimizdagi Kongress markazida davlatimiz rahbariga yangi O'zbekiston termasini kuylab bergan yigit esingizdami? Ruxsat bersangiz, termasini aytib o'tdim. Yashash go'zal, go'zal hayot, yangi O'zbekistonda. Janubingda Surxon, Qashqar, sevinch to'ldi qari yoshqa. Endi yashash turmush boshqa, yangi O'zbekistonda. Mana shu daqiqalargacha yetib kelishning o'zi ko'pchilikning havasini keltirgan bo'lsa ajab emas. Endigina 11 yoshga kirgan bolaning prezident bilan uchrashishi shu kunga qadar uning xayoliga ham kelmagandi. Ammo erishilgan natijalar, bosib o'tilgan yo'llar uni davlat rahbari qarshisida kuylashgacha olib keldi. Va o'sha kungi motivatsiya bundan keyin ham uning yuragida qayta shijoat olovini yoqaveradi. Prezident bilan ko'rishamiz deb o'ylamadim. Ozgina hayajon bo'ldi, keyin men prezidentimizga vatan haqida terma aytib berdim. Prezidentimiz xursand bo'ldilar. Mana shu sizlar O'zbekistonning poydevori sizlar dedilar. Davlat rahbari bilan bo'lgan uchrashuv va muloqot hayajonini Muhammadali bilan birga uning ota-onasi va ustozlari ham baravariga his qilishdi. Bu kun ayniqsa Zafar aka uchun unutilmas xotiralarni berdi. Har bitta ko'rik tanlovlarda Muhammadali yutuqqa erishishning asosi tagida onasi davlat ishida ishlamasdan butun bir 40 yoshgacha shu farzandlarga o'zining vaqtini, mehrini, tarbiyasini berdi-da va bugun u hosil beryapti. Uncha hayajonlanmayman. Lekin farzandimning yutug'ini eshitib ko'zimga yosh chiqib ketdi. O'zimga tush ko'ryapmanmi deb o'yladim. Lekin bu hammasi haqiqat edi. Men o'ylayman, buning tagida yurtimizning tinchligi, osmonimizning musaffoligi, hurmatli prezidentimizning adolat bilan siyosat yurgizayotganligi deb tushunaman-da. Muhammadali musiqa olami bilan birga yashaydigan ijodkor. Nega desangiz, uni oiladagi san'at muhiti ham doimiy rivojlantirib boradi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u boshqa o'quvchilarga qaraganda musiqiy bilimlarni tezroq va yaxshiroq o'zlashtiradi. Soatov Muhammadali 2021-yil o'qishga kirganida bu bolada men o'z boshida iqtidori borligini sezardim. O'sha boshida ma'lum edi, qanaqa qilib tekshirilgan. Chap edi, musiqa aytishda, anaqa pianinani tonini chalganingizda topishida juda sluhi o'tkir bola edi. Ustoz, prezidentimiz sizga salomdordilar. Siz boshdan tushunmay qoldim-da. Shunaqangi xursand bo'lib, ta'sirlanib ketdim. Ana endi 11 yoshli qahramonimizning erishgan yutuqlariga to'xtalsak, uning katta sahnalardagi ishtiroki aynan 2023-yilda Toshkent xalqaro musiqa festivalidan boshlangan. Mazkur tanlovda u 2-darajali laureat bo'lgan edi. Shundan so'ng Buxoro sadolari, Yoshlar ovozi respublika tanlovlarida ishtirok etgan. Bo'zatov Fest tanloviga 2024-yilda qatnashgandim va biz kech eshitib qoldik. Shunda sal mehnat kam bo'ldi, uni o'zim tushundim. 3-o'rinni qo'lga kiritdim. 2025da dostonlar o'rgandik, termalar, an'anaviy terma, Go'ro'g'li dostonidan o'rgandik. Keyin bu yil 2025-yilda men faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritdim. Qahramonimizning o'ziga xos yana bir xususiyati shundaki, u nafaqat do'mbira, balki fortepiano, skripka, doira, gitara kabi musiqa asboblarining barchasini chalishni biladi. Bir vaqtning o'zida mana shuncha cholg'u bilan ishlay oladigan qahramonimiz o'qish va mashg'ulotlardan ortib sport bilan ham shug'ullanar ekan. Futbolga qiziqaman, basketbol, voleybol. O'zim bo'sh vaqtlarimda mana shu darslarimni qilib olgandan so'ng futbol o'ynab turaman, do'stlarim bilan basketbol o'ynab turaman.
Kelajakda musiqaning barcha yo'nalishlarida dunyo sahnalarini zabt etishni maqsad qilgan Muhammad Ali davlat rahbari qarshisida kuylagan termasini bizga ham ijro etib berdi. Keksalar